Tojikiston o'z palovini ko'z-ko'z qilmoqda, ustma-ust festivallar o'tkazmoqda. Ular shu yo'l bilan ham Tojikistonga yanada ko'proq chet ellik sayyohlarni jalb etishmoqchi. Joriy yil Tojikistonda turizm yili deb e'lon qilingan. Ana shunday festivallardan biri yaqinda Xo'jandda bo'lib o'tdi. Boshqasiga esa yana sanoqli kunlardan keyin poytaxt Dushanbe mezbonlik qiladi. Xo'jandagisida ham shaxsan mamlakat prezidentining o'zi ishtirok etdi. Oshpalov festivali doirasida o'tkazilgan eng zo'r oshxo'r tanlovini kuzatdi. Tanlov birlagan palovni yarim soatning o'zida paqqos tushirishni ko'zda tutadi. Prezident Rahmon hatto bu yil tanlov shartlariga shaxsan o'zi o'zgarish ham kiritdi. Palovni bor rasm rusumni joyiga qo'yib yeb bo'lgan kishigina g'olib bo'lishini aytdi. Tojikiston rahbari buncha ko'p palov yemanglari sog'liqqa ziyon deya hazillashishni ham unutmadi. Osh palov festivali shundan so'ng Arbob saroyiga ko'chdi va o'sha yerda o'z nihoyasiga yetdi. Yigirmaga yaqin shahar va tumandan kelgan oshpazlar o'z san'atlarini namoyish etishdi. O'nlab qozonda osh palov pishirishdi. Qazili, kishmishli, qovun urug'li, bedana tuxumli va hatto tog' kakligi solingan oshlar tayyorlashdi. Tojikistonning osh palovi 2016-yilda UNESCO tomonidan insoniyatning nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan.